Ha bo'pti, keyin hozir shoshyapman hozir. Buniki oldim. Endi bundan ham zo'rini olishim kerak tez orada. Onajon, men shoshib turuvdim. Duo qilib o'tiring. Voy bolam, har doim shoshib yurasan-de. Sen yaxshi ko'rgan ovqat qilib qo'yuvdim. Keyin yeymiz kechqurun xudo xohlasa. Shoshib turuvdim da onajon. Sen ham omon bo'lgin-de. Har uchasini ham bitkizib oldim, ko'chib oldim domla. Endi tez bachaga harakat qilishim kerak. Ey Allohim, o'zing shu bolamni omadini bergin, tan jonini sog' qilgin, umrini uzoq qilgin. Allohu akbar. Men uchun sog'lik so'rabsiz, men uchun baxt so'rabsiz, omad so'rabsiz. Hamma narsaga erishdim-ku. Lekin o'zi uchun sog'lik, umr so'ramagan ekansiz ona. Mol dunyoni deb shuncha yugurimizni, duogoyimizni unutib qo'yamiz. Duogoyingiz borda qadriga yeting, yo'qotgandan keyin qidirib qolmang.